tanıt, uyaltır, şarmanda qıl və şu tariqi kurash degan siyasi tariqat bor bu dünyada. Bilasiz, ko'plab xalqaro tashkilotlar, ayniqsa inson huquqlari tashkilotlari bu uslubdan foydalanadi. Ya'ni sharmanda qilish kerak korrupsionerlarni va shu tariqa ommaviy axborot vositalari orqali ularni yo'qotish kerak degan. O'zbekistonda bu bizning mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi deb yillar davomida aytib kelishgan. Bu ham siyosiy mentalitet haqida gap ketyapti, ham oddiy mentalitet. Siz mana o'z faoliyatingizda bunga qanchalik yo'l berish kerak deb hisoblaysiz? Chunki xalq xuddi o'z qahramonlarini bilishi kerakdek, o'z korrupsionerlarini ham bilishi kerak. Juda bo'lmasa o'sha katta-katta korrupsion tizimlar ortida turgan odamlarni, to'g'rimi? Bu borada ham qanday bir targ'ibot strategiyasi haqida o'ylayapsiz? Bizning fikrimizcha, korrupsiyaga qarshi kurashda eng samara beradigan O'zbekiston sharoitida, O'zbekiston mentalitetidan kelib chiqib samara beradigan vositalardan biri ham aynan tanitish, uyaltirish hisoblanadi. Chunki hozirgacha unaqa bo'lmagan, men shuni tarafdoriman. Mahallaga xos. Agentligimiz shuni tarafdori, shuning uchun hozir biz buni ustida ishlayapmiz. Bu prezident farmonida ham ko'rsatib o'tilgandi, ya'ni korrupsiya haqida xabar beruvchi platformani ishga tushirish fuqarolar tomonidan, ikkinchidan O'zbekistondagi korrupsion vaziyatni, holatni ko'rsatib beruvchi, ochiq oydin ko'rsatib beruvchi, demak, platformani yaratish masalasini qo'ygandilar vazifasini. Ya'ni doska bo'ladi shunday. Doska bo'ladi, saytda birinchidan fuqarolar murojaat qila olishadi va biz mana hozir qonun loyihasi ustida ishlayapmiz, ya'ni anonim murojaat qilish ham mumkinligi haqida va shaxsiy sir saqlanishi mumkinligi to'g'risida, demak, qonunchilikka o'zgartirish kiritish ustida ishlayapmiz. Birinchidan murojaat qila olishadi. U murojaati saytda ko'rinadi. Biz uni yo'q qilib yubora olmaymiz. Ya'ni original holda. Original va u murojaati kimga nisbatanligi, u yoki bu hokimga nisbatan yoki vazirga nisbatan yoki u yoki bu hududdagi, demak, kartasi ham ko'rinib turadi. Ya'ni bugun kun davomida 10 ta murojaat kelib tushdi. 5 tasi, masalan, mana bu viloyatni hokimini ustidan yoki 4 tasi maktabda yoki davlat xizmatlarini ko'rsatishda pora talab qildi. Hammasi ochiq ravshan ko'rinib turadi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, biz o'sha yil yakuniga ko'ra, yil yakuniga emas, umuman o'sha korrupsion jinoyatlarni sodir qilganlikda ayblanib sudlanayotgan, sudlangan shaxslarni ismi, familiyasi, rasmi bilan qo'yishni nima uchun shu jazoni olganligi to'g'risida ma'lumotlarni ham qo'ymoqchimiz bu platformaga. Bu birinchisi. Ikkinchisi, endi mana topshiriq ham olganmiz biz rahbariyat tomonidan, ya'ni endi reytingi bo'ladi. Hududlarning reytingi bo'ladi, sohalarning reytingi bo'ladi korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha va mansabdor shaxslarning reytingi bo'ladi. Kim korrupsiyaga, qaysi sohani vakillari ko'proq korrupsiyaga moyil, qaysi hududda korrupsion jinoyatlar ko'p sodir qilinadi. Bu ham, demak, tanitib uyaltirsa o'sha hududni rahbari, o'sha sohani rahbari harakat qiladi korrupsiyani oldini olishga. Buni ustida ishlayapmiz. Va bu yerda endi siz to'qnashadigan katta bir devor shaxsiy daxlsizlik bo'ladi albatta. Ya'ni o'sha davlatning eng tepasida o'tirgan odam va uning oilalaridan tortib boshqalargacha, to'g'rimi, qayerda o'sha chegarani belgilash. Va bu borada ham bilishimcha O'zbekistonga yangi qonunlar kerak. Kerak, albatta. Bu bo'yicha bu qonunlar ustida ham ishlayapmiz. Daxlsizlik masalasida, ya'ni xalqning nimani bilishga haqqi bor. Haqqi borligi. Qayerda adolat talab qila oladi, to'g'rimi? Albatta. Kuzatishda davom etamiz. Biling, biz uzoqda bo'lsak ham yaqindan kuzatyapmiz va mana muxlislarimiz ham tinglab o'tirishibdi va bizning albatta bu borada qayta-qayta Akmal Burxonovdan boshlab boshqalarni savolga tushishga haqqimiz bor va eslatib turamiz. Va albatta ommaviy axborot vositasi sifatida endi biz ichkaridan yoritmasak ham O'zbekistonni umuman umumiy manzarada korrupsiyaga qarshi vaziyat qanchalik o'zgarib borayotganini tahlil qilish ham bizning vazifamiz. Shu bois mana bir soatdan oshiq gaplashib oldik. Katta rahmat. Sizga rahmat. Biz eshigimiz doim ochiq, faqat xursand bo'lamiz. Sizlar orqali biz ham qilayotgan ishlarimizni ko'rsata olamiz. Sizlar orqali biz haqiqatdan ham korrupsiyaga qarshi kurashish boshlanganligi va fuqarolar, jamoatchilik, ommaviy axborot vositalarining yordamiga tayanishimizni aytishga bir imkoniyat yaratib beryapsizlar. Siz bu imkoniyatni yaratib berganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Professional aloqa, siz o'z ishingizni qilyapsiz, biz o'zimiz shuni qilyapmiz, to'g'rimi? Katta rahmat yana bir bor. Suhbatdoshimiz Akmal Burxonov, korrupsiyaga qarshi kurash agentligi rahbari. Fikr va mulohazalaringizni kutamiz. Korrupsiyaga qarshi kurash, umuman korrupsiya haqida hamma millionlab fikr va mulohazaga ega, lekin biz har doim so'raymiz muxlislarimizdan mantiqiy, konstruktiv mulohazalar bildiring, chunki boshqalar ham
fikrlasin bu borada va biz konkret savollarga odatda konkret javoblar berishga harakat qilamiz. O'zbekistonda maxsus dasturlarimiz ketma-ket efirga chiqayapti. Kuzatishda davom eting. Toshkentdan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.